Ismingiz nima? Husan. Husan. Madina bo'lgan deb uzr bermoqchi edim. Uzr. Ham do'stlar, bugun yangicha eksperiment o'tkazamiz. Kimnidir ismi agarda Madina bo'ladigan bo'lsa, o'shanga shu yutug'imizni berib yuboramiz. Albatta, Muzayyana sponsorimiz, главный sponsorimiz Tillachi yigit nomidan topshiriladi shu uzi. Ketdi, hujumga o'tamiz. Hormayli, charchamayapsizlarmi? Ismingiz nima, bilsa bo'ladimi? Feruza. Ha, siznikchi? Ismingiz? Farida. Ha, Madina bo'lgani shu o'zimizni do'konimizni nomidan bermoqchi Madina, edingiz. Madina. To'xtang, to'xtang. Boshqatdan kelasiz, boshqatdan kelasiz. Assalomu alaykum. Ismingiz nima? Madina. Voy, farangiz bo'lganda shu uzuni bermoqchi edingiz. Qizlar, bir marta mumkinmi sizlarni? Uzuk yutib olishingiz mumkin. Mayli. Otingiz nima sizni? Maryam. Maryammi? Voy, ona qizimmi? Otiga Madina bo'lganda uzuk berardik. Siz nima? Zilola. Ha, Zilolam, siznikchi? Durdona. Madina bo'lganda shu uzumuzni bermoqchi edik do'konimizni nomidan. Chiqa qolmayapti-da shu Madinaga. Yo'q, yo'q tomonga o'tinglar, shu yerda bu yerda Madina degan qiz chiqmayapti. Odamlar gap otyapti deb o'ylayapti, mayli endi. Assalomu alaykum. Ma'lum. Perchatka. Kiyib o'zi uchun. Ismingiz nima sizni? Diyorami? Madina bo'lganda sizga kumush uzuk berardim. Qizlar, bir minutga mumkinmi? Isminglarni aytsanglar bo'ldi. Yutuvli o'yin, kumush yutib olishingiz mumkin. Yo'q, rahmat. Kerak emasmi? Uzuk yutib olishlik mumkin. Seni bir minutga mumkinmi? Ismingiz nima? Madina? Malika. Ha, Malikami? Seni bir minutga mumkinmi? Ismingiz nima? Kompliment 30 degan ismingiz. Bir minutga mumkinmi sizlarni? Ismingiz nima? Ha, ismingiz nima? Ha, Munisaxon, ismingiz nima? Yutuvli o'yin qilyotgandikda, ayta olasizmi bir minutga? Osiya. Osiyam, Madina bo'lganda sizga mana shu uzugimizni bergan bo'lardi. Sog' bo'lasiz. Ismingiz nima? Yo'q-da shu. Qiynalib ketdi bu. Madina qidirib. Чё-то ovimizga hech kim tushmayapti-yu. Assalomu alaykum. Bir minutga mumkinmi? Ismingiz nima? Bir minutga mumkinmi singlim? Ismingiz nima? Assalomu alaykum. Bir minutga mumkinmi sizlarni? Yo'q, yo'q, yo'q. Ismingiz nima sizni? Assalomu alaykum, Madina. Madina oxiri topdik-ku. Madinani mana biz Madina degan qizni qidiryotgandik. Shu Madina degan qizga kumush sovg'a qilmoqchi edik. Siz do'konimizni nomidan, Tillachi yigit nomidan, Muzayyanani nomidan yuring do'konimizga. Tillachi yigit nomidan Muzayyana sponsorimiz Madina uzugimizni o'z egasini topdi. Mana shu bizda hammasi haqqoniy. Ertalabdan beri qidiramiz Madina degan qizni, oxiri o'ziga nasib qildi oldik. Shuni taqincha размер. Yutug'imiz o'z egasini topdi. Keyingi ishtirokchi siz bo'lishingiz mumkin. Obuna bo'lib qo'yamiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.